88 gektar maydonni egallagan Issiqlik elektr stansiyasiga borganimizda qor ayamasdan yog'ayotgan, havo harorati esa allaqachon minusga tushgan edi. Ammo manzilda ko'zimiz tushgan holat havoni inkor etgandek tuyuldi. İşler to'xtagani yo'q deyayotgan rahbarlarning so'zini bu mehnatkashlar isbotlayapti albatta. 26 yildan buyon bu hududni ish manziliga aylantirgan Hasan aka ham sovuqda sabr saykallab ishlayotganlardan. Radiatorlar bor, ilgazli uklichatorlar bor, o'shalarni ta'mirlab anaqib yuramiz biz. Remontga chiqqan paytda. Endi xavfli, endi nima qilamiz? 26 yildan beri shu sohaga anaqiganimizga hiç afsuslanmıyız da. Yok. Elektrikçilerin gerekli vazifesini bacarmasa çıkarılgan enerji yokka çıkadı. Şunun için ham ular mehnatdan toxtashgani yok. Xavf ostiga qo'yilgan joni bilan. Endi qor mu, yomg'ir mu, quyosh chiqadi mu, issiqda mu farqi yok bizga. Asosiy o'sha maqsadimizni iste'molchilarga elektrikni uzluksiz yetkazib berish. 59 yil oldin ishga tushgan bu stansiyaning kunlik elektr energiya ishlab chiqarishi 15-20 million kilovat soatni tashkil etmoqda. 1175 nafar mehnat kuchi yordamida. Yanvardan dekabrgacha bo'lgan holatda 885 million kilovat soat elektr energiya rejadan ko'p ishlab chiqardim. Bu degani faoliyat sayyati degani emas albatta. Hozirgi taqchil kunlarda ishlab chiqarish yana davom etadi. 28-sentyabr holatdan beri faqat ish rejimida to'xtaganimiz yo'q. Xodimlar 4 smenalik ish rejimida ish olib boriladi. Har bir smenada 8 soatdan ish amalga oshiriladi. Bu gaplardan so'ng tunning yarmida ham stansiya hududida bo'ldik. Gaplar esa rost. Kechasi ham ish to'xtamayotgan bo'lsa, nega aynan kun qorayganda chiroq ham qorasini yo'qotmoqda? Kechqurun kunduzgiga nisbatan iste'mol ortadi. O'shaning uchun ko'proq kechqurun seziladi bu narsa. Raqobat muammolarga yechim bo'la oladi nazlimizda. Davlat xususiy sherikchilik asosida stansiyalar, o'sha stansiyalar bilan bizga kelajakda raqobat qila olish maqsadida bizada ham modernizatsiya yoki yangilash loyihalari hozir ustida ish olib borilyapti. Umuman olganda muammolar bo'lmasligi uchun ishlar olib borilyapti. Muhimi inson qadri uchun bosilayotgan qadamlar shiddatlanmoqda.